Hammaga Amerikadan salom do'stlar. Endi ekranga yaqinroq o'tirib olaylik. Iloji bo'lsa qo'lingizga bitta suvmi, kofemi olib o'tirib olaylik. Sababi hozir yana shu mavzu, yana spektaklni hozir fosh qilamiz. Endi mana bu yozuvni eslasanglar kerak. Ya'ni go'yoki Nozima ushbu o'limidan oldin ushbu yozuvni yozib ketgan. Mana o'limimga Sherzod sababchi deb yozib ketgan ekan. Mana bu yozib o'zingizlar ko'ringlar. Endi hozir shu narsani spektaklligini, shaxsan bularni o'ziga yozganligini isbotlay beramiz. Xo'p, biz nima qildik? Buning uchun, buni isbotlash uchun qani dalil deydigan bo'lsanglar, dalil o'zi o'tiribdi oldingizda. Xo'p, Nozimani arxivini ko'tardik. Ya'ni bolaligidan, maktabidan yozib kelgan kundalik daftarlardan tortib, eng oxirgi yozgan yozishmalarigacha yozma. Buni ko'tardik. Endi u bilan buni solishtirib ko'ramiz sizlar bilan. Endi e'tiboringlarni birinchi Nozimani o'limidan oldingi yozilgan xatni bitta e'tiboringlarga qaratamiz. Ko'rib olinglar. Endi mana bunisi Nozimani haqiqiy o'zini yozig'i bo'ladi. Ko'ringlar. Bu yoqda Nozima juda ham chiroyli yozgan. Bu yoqda esa juda ham xunuk yozgan. Endi Nozima yozayotganda uzmasdan yozarkan. Yaxshilab e'tibor beringlar. Bu yerda umuman uzilishli yo'q. Mana bunisida spektaklda bunda har bitta harflarning orasida farq bor. Yana bitta narsaga endi e'tibor beringlar. Nozimani o'zini yozgan yozig'ida yozma shaklda yozgan. Bu yerda esa bosma harflar. Bu yerda yozma harf, bu yerda bosma. Farqlarni ko'ryapsizlar, o'zingizlar sezyapsizlar. Endi yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Bu odam savodsiz odam yozgan buni. Nimaga bunaqa deyapman? Yaxshilab e'tibor berayotgan bo'lsanglar, boshida Nozima deb yozmoqchi bo'lgan N harfini hattoki noto'g'ri boshlab qo'ygan. Bosma harfni boshlayapti, noto'g'ri ikkilanib qolgan, shoshgan. Keyin oxirida Nozina deb yozib qo'ygan. Endi o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Hech bir inson o'zini ismini ham noto'g'ri yozish mumkinmi? Mumkin emas. Endi mana bu joyga e'tibor beringlar-da. Endi hozir ekspertiza ishlaydigan ekspertlar yaqinroq o'tirsin, ona tili adabiyoti yaxshiroq tushunadiganlar ekranga yana ham yaqinroq o'tiringlar. Chunki sizlar bu narsani juda ham yaxshi tushunasizlar. Yozuvni yaxshilab o'qinglar. O'zimni o'ldirishga Sherzod majbur qildi. Yaxshilab o'ylaymiz. O'zimni o'ldirishga Sherzod majbur qildi. Ya'ni bu o'tgan zamon. Tushunasizlar? O'tgan zamon. Shunda o'lgan odam yozyaptimi buni? O'zimni o'ldirishga majbur. O'zimni o'ldirishga Sherzod majbur qildi. O'lgan odam yozyapti, chunki bu o'tgan zamonda yozilgan. Agarda o'lishidan oldin yozadigan odam bo'lsa, o'zimni o'ldirsam Sherzod aybdor bo'ladi degan narsa bo'lishi kerak. Yo'kida agar o'zimni o'ldirsam degan narsa bo'lishi kerak edi. Bu yoqda o'zimni o'ldirishga Sherzod majbur qildi. Shunda hozir o'lib bo'lgan odam yozyapti, chunki bu o'tgan zamon. Yaxshilab shu narsaga e'tibor beringlar. Bundan ko'rinib turibdiki, bu yozuvlarni o'zligicha spektakl qilishgan. Lekin endi bizda shubha uyg'onyapti. Nimaga endi Sherzodga urg'u berishdi? Demak, biz bundan tushunishimiz mumkinki, bizda yana hozir savol tug'ilyapti. Nimagadir fokusni Sherzodga qaratib qo'yishyapti. Demak, bu yerda boshqa odam o'ldirgan bo'lishi ham mumkin degan shubhaga kelyapmiz. Nima uchun bu narsani qo'yishgan? Chalg'itish uchun. Go'yoki kelgan odam politsiya keladimi, boshqasi keladimi? Ha, mana mabodo Sherzod surishtirib ko'rishadi, u yerdaga o'ldirgan bo'lib chiqmaydi. Xullas, variantlar ko'p. Bu videoda biz sizlarga dalillar bilan isbotlab berdik. Bu yozuv Nozimaniki emas. Bizdan uzoqlashmaylik, bizani kuzatishda davom etinglar. Bundan-da zo'r faktlarni sizlarga e'tiboringizga havola qilamiz. Lekin bitta narsa meni juda ham o'ylantiryapti. Men erkak kishi bo'lib turib, men ayol kishini himoya qilishga harakat qilyapman. Erkak kishi bo'lib turib. Lekin Koreyadagi ayrim o'sha 5 guruhlarning ichidagi ayollar o'zini oqlash bilan ovora. Agarda ular ham ayol taraf ozgina ayollik hissi bo'lganda, bundoq o'ylab ko'radi. Ey bolalar, mana bu joyda noto'g'ri qilyapmiz, to'xtanglar. Bu yerda nima qilamiz yaxshira degan bo'lishadi. Mana shu narsa savol meni miyamda aylanyapti. Nimaga erkak kishi bo'lib turib, men ayol kishini himoya qilyapman, lekin ular ayol bo'lib turib, ayolni himoya qilishmayapti. Mana bu mavzuga keyin hali yana to'xtalib o'tamiz, chunki bu yerda juda ham ko'p gaplar bor. O'zingizlarni ehtiyot qiling.